بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيز عرب الأخلاص مدلارة سيزلان قرمز قرم تعلم مركزنين واشلامش عرب الكتاب من فايدة لان كريمز وبقومك يتبقين حرفمز عرب الداجة ثا حرف نسيزلانز بقرمز Sa harfi arab alifbosidagi 4-harf hisoblanadi. Bu harfning o'xshashi o'zbek tilida yo'q, talaffuz jihatidan ham, yozuv jihatidan ham bu harfning o'xshashi yo'q. Sa harfining makhraji xuddi oldingi o'rgangan zal harfi kabi bitta makhrajdan, ya'ni bitta nutq a'zosidan chiqadigan harflar sarasiga kiradi. Mana bu tilimizda yuqori qismi, ostki va yon qismlari, uchi, o'rtasi va oxiri. Mana bu tilimizning uchini tepatish va pastga tishlarning o'rtasiga qo'yib, tepaga ko'proq mustahkamlab o'rnashtirib, kuch bilan talaffuz qilamiz. Sa, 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 as. Endi sa harfini yozuvdagi holatini o'rganamiz. Sa harfining alohida kelgan holati sa. Sa harfini so'z boshida kelgan holati sa harfini so'z o'rtasida kelgan holati sa harfini so'z oxirida kelgan holati. Bu sa harfi ham arab alifbosidagi 4-talik holatda keladigan harflar qatoriga qo'shiladi. Endi sa harfini matematika qatoridagi yozuv holatini o'rganamiz. Har doimgidek alif harfini misol keltiramiz. Alif harfi 2-ta qatorga keladi. Alif harfining pastki qismida sa harfini yozamiz va ustida 3-ta nuqtasi bilan farq qiladi. Ba harfida ostida 1-ta nuqtasi bor, sa harfida 2-ta, 3-ta nuqta, ta harfida 2-ta nuqta bilan farq qiladi. Sa harfi 1-ta qatorni egallaydi va so'z boshida kelgan sa harfi ham 1-ta qatorni egallaydi. So'z o'rtasida kelgan sa harfi ham bitta qatorni egallaydi va so'z oxirida kelgan sa harfi ham bitta qatorni egallaydi. Sa harfi, demak, matematika qatorida bitta qatorni egallaydigan harflar qatoriga qo'shiladi. Endi har doimgidek shu kitobimizda berilgan so'zlar mashqini bajaramiz. Mashqni har doimgidek odatimizga muvofiq 20 marta o'qib daftarimizga kitob holatidagi holatni bir marta ko'chirib yozamiz. Yozuvimizni matematika qatoridagi qatorlardan tushmay chiqib ketmasdan yozamiz. Sa harflarini mashqini bajaramiz. Sa, si, su, sa, si, su, san, sin, sun, sa'ara, yas'aru, sa'run, sabata, yasbutu, sabatun, subutun, asbata, yusbitu, isbatun, sajja, yasujju, sujujun, sajjajun, haddasa, yuhaddisu, muhaddisun, hadisun, harasa, yahrusu, harsun, bassa, yabussu, bassun, nathara, yansuru,
نثر نسار نسري نسريات ثمر يثمر ثمر أثمار ثمرة ثمرات ثوب يسوب تسويب